O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi raisi Olimjon O'sarov prezident qarori bilan uyushma uchun berilishi lozim bo'lgan bino bir necha yillar davomida berilmay paysalga solib kelinayotganini ta'kidlab, Toshkent shahar hokimidan qattiq xafa ekanligini ma'lum qildi. Mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon prezident saylovlari yaqinlashayotgan bir davrda uyushmaga xorijiy davlatlar ommaviy axborot vositalaridan taklif va xatlar kelib tushmoqda. Ammo yetarli shart-sharoitlar mavjud bo'lmagani bois tashkilot mehmonlarni o'z binosida qabul qila olmayapti. Bu haqida uyushma 23 sentyabr kuni Milliy matbuot markazida bo'lib o'tgan navbatdagi matbuot anjumanida ma'lum qildi. Toshkent shahar hokimligiga O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi uchun Toshkent shahri Islom Karimov ko'chasidagi 15-A uydan joy berish vazifasi yuklatilgan edi. Mana oradan qariyb 5 yil vaqt o'tdi. Lekin jurnalistlar uyushmasiga shu bugungi kungacha joy ajratib berilgani yo'q. Biz hanuzgacha axborot sohasidagi vakolatli davlat organini binosida ijarada o'tirib kelmoqda. Bu galgi matbuot anjumanida asosiy e'tibor O'zbekistonda jurnalistlarning huquqiy himoyasi, bundagi muammo va yechimlarga qaratildi. Deputat Rasul Kusherbayev O'zbekistonda ham ommaviy axborot vositalari vakillarini himoya qilish bo'yicha qonun 1997-yilda qabul qilingani, ammo bu huquqiy hujjatda qonunni buzganlik uchun choralar aniq ko'rsatilmaganini tanqid ostiga oldi. Ommaviy axborot vositalarini himoya qiluvchi qonunchilikning takomillashuvidan avvalo jurnalistlarning o'zi manfaatdor. Aynan ular bu masalani ko'tarib chiqishi, bizga yordam berishi lozim deydi u. Loyihani ishlab chiqqanmiz, hammada bir nechta loyihalar ham bor, shaxsan menda ham bor loyiha. Biz endi bunu birlashtirib, o'sha nimaga nasib qilib kiramiz shu yilda oxirigacha. Balki ungacha yuqori darajada balki topshiriq bo'lib qolar, davlatga olib kiringlar deb. Bu yana ham yengillashib ketgan bo'ladi. Lekin men mana shu yerda o'tirgan jurnalistlardan, boshqa ommaviy axborot vositasi vakillaridan yana bir bor so'ramoqchi edimki, bu masalani aynan sizlar ham qo'llab-quvvatlanglar. Ya'niki shu narsa kerakligini qayta-qayta ta'kidlab kerak bo'lsa talab qilinglar parlamentdan, boshqa idoralardan. Bu nima degan gap? 20 yildan oshiqda qonun qabul qildiki, uni buzganlik uchun javobgarlik yo'q. Shuningdek, tadbirda so'zga chiqqan madad muassasasi rahbari jamiyatda fuqarolarga bepul yuridik yordam ko'rsatish bo'yicha bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilgani haqida ma'lumot berdi. Shu jumladan murojaat qilinganda ommaviy axborot vositalari vakillarini ham o'z himoyasiga olishini ta'kidladi. Matbuot anjumanida ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiynab kelayotgan muammolar va kasbiy faoliyatidagi to'siqlar so'nggi yillarda kamaygani, ammo davom etayotganini ta'kidlashdi. Jurnalistik surishtiruv masalasi ham ko'tarilib, jurnalistlar bu surishtiruv ishlariga hech kim aralashmasligi, savollarga aniq londa javoblar berilishi, buni uyushma ham o'z nazoratiga olishi lozimligini aytishdi. O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi bugungi kunda butun jahon jurnalistlari federatsiyasiga a'zo bo'lish ishlarini davom ettirayotgani, bu a'zolik jurnalistlarning axborot olishini tezlashtirishi, shuningdek ularning huquqiy muhofazasini yaxshilashi ta'kidlandi. Tadbir yakunida O'zbekiston jurnalistlari uyushmasi va Madad nodavlat notijorat tashkiloti o'rtasida jurnalistlarga huquqiy yordam ko'rsatish borasida o'zaro hamkorlik memorandumi imzolandi.